Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roliklarimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijonda marhamati bilan bo'ladi. Marhamatli deyarlik sentrida biz yana ashu mashhur arzon sotadigan Javlon Bekamlarning xonadonidamiz. 2024 yil 12 iyun hafta kuniga chorshanba. Kuninglar xayrli, barakatli, umringlarga, xonadoningizlarga, chorvalaringizga baraka tilagan holda video roligimizni boshlaymiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lasizlar, do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xolasa Javlon akam o'zi ipidan yinasigacha. Bu Javlon akam har doim shvetlarni, dahshatlarini, dodalarini olib keladi. O'tkir, tig'dor. Qarang, muqarang. Assalomu alaykum. Javlon bek aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Kelayotgan hayit bayramlari. Muxlislarda ham, obunachilarimizda ham, vohalik, vodiylik, hamma o'zbekistonliklarni Qurbon hayiti bilan tabriklaymiz. Ilohim yangi hayitlarga, yangi mollar bilan kirib kelsin deb mana bugun chiroqlarni olib kelib qo'ydik. Ishonchli, yaxshi, toza shvetlardan. Xudo xohlasa bugun aksiya qilamiz hayitga bayram. Oo, juda ham zo'r bo'ladi. Yo, unaqada inshaalloh yetkazib beramiz. Xudo xohlasa narxlarni ham chiroyli qilib aytamiz. Qarang, bitta narsa so'rayman. Boshida hali bu narxlarni bilmaymiz. Dastlabki xizmati nima bo'ladi? Shunisini ayting. Dastlabki xizmati Xudo xohlasa O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Vodiy bo'ylab emas. Vodiy bo'ylab emas, O'zbekiston bo'ylab qilib beryapmiz. Vohadagi olayot mol olayotganlar minnatdor bo'lyapti Xudo xohlasa. Qaranglar. Tez fursatda ishonarli shopinglar bor. Javlon aka, mana hamma aytadi vodiy bo'ylab qilib beramiz. Bu akamiz vohaliklar deyapti. Vohali akalar aloqa chiqib qolasiz, biz vodiyda yashayapmiz deb paras qilaverasizlar. Javlon aka, telefon nomerini ayting endi. 90lik 220 55 80 55 80 mollaringizga gap yo'q aka. Xudo xolasa hammani uyda kamida shunaqa bo'lsa. Qani mana ikkovi jutda bir joyda turgan. Xudo xolasa mana shu ikkovini jup olganga yengil arzon qilib yetkazib beramiz. Kim olsa ham vohaliklar oladi, vodiyliklarmi? Buna bu dargohdan hech kim norozi bo'lmaydi. Hech kim norozi bo'lib ketmaydi. Ketdik mashinadan. Xudo xolasa mana mo'jizam o'ta chiroyli ekan. Shvetimizdan boshlaymiz endi. Bu o'ta dahshat ekan. Voy aka. Xudo xolasa oyoqlari ham istikon tuyoq, tapaloq, orqalari pachka bo'lib, korobka bo'lib yotganligidan. Nuqari orqani ko'ryapsizmi? Orqani kengligini nima deyapti deydigan mol ekanda. Aha. Ular sut bersa ham kamida birinchi qoringa 20 ta sut beradi. Xudo xolasa, tamasi zotli narsa kimdiklari bor. Sizlarni ochib ko'rsatib beramizmi? Sirg'alari ham bor ekan qulog'ida. Xohlasa bismillahirrohmanirrohim. Baraka topadi. O'ta kuchli baqvo kelgan o'zingizni qarang. Sizlar uchun ko'rsatamiz degan sari mana mana. Ko'rinmayapti-da. Mana to'xtang. Qatti. Ikki yurak bo'ldi. Bo'ldi, ikki yurak yoribdi-da. Ikki yurak yoribdi. Ikki yurak qarab turinglar, endi qanaqa ko'rindi, qanaqa emas. Nechoyli janonaki bitta yetalaversak bo'laveradimi? Yetalaveramiz. Bunimiz Eliyor bey 6 oydan o'tdi, 6 oyga to'lib o'tdi. Aha. Bo'g'ozligi. Ishonchli, sog'lom mol. Yeb ichishlari, hamma yo'g'i sog'liqlari. Yeb ham, qoniga ham Xudo xolasa garantiya beramiz. Mol nechoyga berasiz? 6 oyga beraveramiz. 6 oyga to'ldi. Aha. 6 oydan to'lib o'tdi, 6 oyga beraveramiz. Xudo xolasa, yechavering. Ertaroq to'lib bersa, rahmat. Duo qilib qo'yishadi, rahmat deb. Yeching. Lekin mol haqiqatdan o'ta chiroylida. Yurishlari ham, pahotlari ham boshqacha bo'lsa kerak-a. Buni olganda uyga olmagan tushiga kiradi deb bemalol aytamiz. Moling bormi? Bor deydigoni. Molni ko'rib turibsizlar. Mana shunaqa yetalaylik. Xudo xolasa. Molni qarang. Baquvvatligini qarang. Xudo xolasa. Muqarim, muqarim. Kuchlida. Javlon aka. Javlon aka. Bo'ldi, 6 oyga berasiz. Birinchisiga kuragi 2ta. Xudo xolasa. Birinchisiga unaji. Unaji butun umri hayoti kelajagi oldinda. Yana o'sadimi deydiganlarga o'sadi. Tepalari ham kengligini qarang, mana tepasidan ham olib bering desiz, olib beraveraman. Xudo xolasa. Orqa lekin pachka bo'lib, korobka bo'lib yotgan. Javlon aka ham sudrayman de. Javlon aka, narx ayting. O'zingiz yap pishirib ayting. Xudo xolasa olgan maza qilsin, duo qilsin. Chiroyli qilib, yengil qilib beramiz deylarmi? Xudo xolasa dastavga xizmati. Dastavga xizmati ashi gap. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Narx ayting endi aka. Deylarmi? 25.5 berasiz. 25.5. Endi to'g'ri, nasl, zot rol o'ynaydi aka. 25.5 emas. Ashini 25 qilib qo'ysang nima deysiz? Endi Eliyor bey, 1200 ming so'rayman, hali tushib beraylik endi.
Hazır hem 200 bin soru yapman, köp soru gelmem, 1 milyon, yok 2 milyon soru mu yapman ki? Neme deyisiz? Şepçe çüşüverağımız indi, açıda sizge indi, doğrusu neme deyimiz ya, sizden abunatçılar için kalaşı yapsın. Ha ha, mol bakı var. Bakı var, mol. Bu da halası. Bana hayat günge kimdir ha? Ota onamge zorunu soğuğa kalemen dedi göllerge. Bakı atlı yine kari. Ot, ot. Çıraylı yine kari. Canan eke sizde kol yaptı. 25 kere ne dediniz? Nerede sizin abunun açılar diye. Bu da halası. Bir 200 bin öt verildi. Buyurun. Bir beş... yakşıdan da attım 25 yarım. Hayır yok hayır. Yakşımaz. Bozorda hem kariye atken arkadan şu bir adı. Sizden şu birin. Şimdi koldan kolge ötmesin de koldan kolge maşım ol. Bozor gelip çıksa bunu haridarı köp. Koldan kolge ötse kaçıdır. Beçe oraya siz bilen menge hoşa genge maşı ağırlığı yok kola da ki. Bozorizi versin. Orzon satayım. Klient köp aytır olayın ki. Hali bitti satkenden göre 10 da satayım. Aşını berekesini versin ki. Ne makalasınız? 25 ki. 25 milyon euro. Oldu. Kette 25 ki. 25 ki. Dastlar. Hakikaten zoru da var mı? Bu da halası zoru çöp hemen deydi yani. Hala bu oraya ne ki kolumuzdan ki yani şey malumatını verdik. Bu da halası lekin mol. Bu da halası mol tapalak narsa. Yakşı narsa, zor narsa da. Siler zoru mu siler? Zorunu alıyorlar. Bu da halası hani bir daha saat tutta yakşı mı oldu? 1-2 milyonun ya karıştı kirek yok dedi. Çünkü onu mal kılasız degen de. Yakşı mı oldu? Lekin bana Kuleyem anca cürüm oldu lekin kare. O da halası. 25 milyonu Özbekistan böyle. Dastar gelse ana. Bu Karakalp'a bulandı mı? Horazm bulandı mı? Nakleden güdeyim. Bu yakına indi yol kirasını uylaşmazsın. Uylaş. Bu oldu yakın. Bu da halası. Ketti gendi. Ben ondan başlayayım mı? Bilmiyorum be. Bunların kare toza. Şüvet, manolumuz yani geri var eski toza. Aha. Bunlar sağa eski toza şüvet. Bana, aha. Bu da halası, bunlar da bu kan içi de yürüyen iki adam ötü. Bu da halası, kayıtı olan gen yok. Bu da halası, kaçıp koyun. Egesi, bu da halası zor, sigir koyalar. İki ösü yan, usadağın, çıralık, numara. Bunlar cilla. Bu da orta dayıda, maş mali zemre, şey çıralı yiyken. Çıralı yani, tane toza. Tane toza da, çüş. Nakı ötçü? Ötçü. Bu. Ha bu büzey ki. Büzey hala. Büzey. Bütün umru keleceği hala. Hayatı aldığında. Lekin şivitlerde bir tarafı var. Ayağı tınnağı var. Tınnağı ösüp etmedi. Özümüz hali caydar mallardı ki ösüp etmedi. Bir cayda tülseyem. Yuvaş digini kari. Mazar yeterli orayın canlı ne ki? Yeterli gendi yürgen de körü. Lekin mallarız hakikaten çıraylı. Dediz ya koyun. Her daim yakşınar sahip gelersiz. Lekin hali gine kadar mal yok da. Doğru. Doğru. Yaxshi molli bo'lib qolsin deymiz. Pul. Yaxshi. Doğru. Hali ettadan keyin buni olish, sotishi ham bor, to'g'rimi aka? Xudo xolasa buni ham ettadan keyin bozorga olib chiqib, unaqa sharoit bo'lmasin, sotadiganu, qachondir sotadigan bo'lsangiz, siz ham yaxshi pulga soting. Xudo xolasa zo'r sigir qilib olishadi, xudo xolasa. Xudo xolasa mollar gap yo'q aka. Pasti ham joyida, sifati ham joyida. Agar kimdadir sharoit bo'lsa, 2 ta olmoqchi bo'lsangiz, yana ham arzon, 3 o'rni olsangiz, yana ham arzon qilib beradi jamlon aka. Oq qularlardan. Xudo xolasa, bu dargohdan hech kim norozi bo'lmaydi. Bu musofirdagilarga bu O'zbekistonda masalan shaharda kuzatyapti O'zbekiston sizning kanalingizni. Musofirdagilarga yana ham yengil qilib beramiz. Bo'ldi gap, xudo xolasa. Jamlon aka, bitta telefon nomerni ayting. 90'lik 220 55 80 ga telefon qilaverasizlar, Telegram, WhatsApp bor. Manzil Andijonni marhamat. Bo'zay hal. Bunga endi narx aytaman. O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. 15.5 million so'm aytayapmiz, jiddiy xayrini qilib beramiz. 15.5. 15.5. 15.5 nima deysiz? 15.5. 17-18 millionlik mollar ochilgan, to'g'risi. 15.5 milyonga o'zbek vodiy bo'lib O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Ana bo'lmasa, bunaqasi faqat Jalon akamda bo'ladi. Nomerini saqlatib qo'ying deb. Yana o'zimiz xayri ham bor, so'rashaveramiz. Ana xayri bor, xayri. Xayri Jalon akamda so'rasiz sizlarda, xudo xolasa. Mollar haqiqatdan chiroyli. Qarang sizga. Tekshirib olishaveramiz. Mazza qilasizlar. Pullari ham jo'n bo'lyapti, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Otasiga rahmat deb qo'ysangiz bo'ldi Jalon akamni. Xudo xolasa. Mazza qiladigan mollar yo'q aka. Gap yo'q mollaringizga lekin. Molla chiroyli, narxlari ham chiroyli. Eng qizig'i dastlabki xizmati zo'rda. Mashinat hammaga yoqdi.
Mana xudo xolasa endi 3-chi molimiz ekan. Xudo xolasa, yo'q, kimdiklarini ham qarang aka. Endi haqiqiy shvetdan hali nasl uchun zot olaman deganlar. Olaman deydiganlar. Buni kuraychini ko'rsatamiz jonim. Kuraychini ko'rsatib beramiz, xudo xolasa. Bismillahir rahmanir rahim. Uzunligini qarang buni. Polvon ekan-da, aka. Bu bitta chiqibdi. İkincisini yoribdi aka. Ha, ikkisini yoryapti. İkincisini yoryapti. Chiroyli qilib sigir qo'ylandim deganlarga yetkazib beramiz inshaalloh. Aka, yechoring Jalon aka. Xudo xolasa bu ham chiroyli sigir qo'ylamiz deganlarga olib borib beramiz xudo xolasa. Oo, muqarrar. Lekin mollar ha? Qaydan o'tdi xudo xolasa qochib qolgan inshaalloh. Xudo xolasa, lekin mollar chiroyli. Qarang. Sigir qo'ylamiz deganlarga beramiz. Mazza qiladigan yeb ichishlari ham zo'r Jalon aka. Yuvoshliklari o'ta ham mana. Ko'ryapsiz. Xudo xolasa bo'ldi. Havas qilaman degan odamga sotamiz-da mana. Mana, havasga baqaman. 10 ta lochadan ko'ra bitta sheri yaxshi. Sherni o'ligi ham sher. Yurishini qarang, pahotkasin. Pahotkasin, yurishi o'zi. Beramiz xudo xolasa. Bo'ldi gap, ordon qilib berasiz aka. Yurishi o'zi, yurishi pul. To'shlari ham o'ta katta ekan, ha? Yazli narsa-da, xudo xolasa. Jalon aka. Sizga qo'yaman. Kurashini buzdi. Xudo xolasa. Ha. Pulini ayting aka, yopishtirib ayting. Buni ham O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, endi olaman degan qiziqqan odamga sotamiz. Ha. 2.5-2 oydan o'tdi, xudo xolasa. Bovas qochib qolgan inshaalloh. Xudo xolasa. Buni ham yengil qilib beramiz. Bunga ham yengilmi? 15.5 million berishaversin. Ana, nima deyapsiz, xudo xolasa. Bugun juda ham arzon. Aksiya bo'lib ketdi. Haytga haqiqatan. Ayniqsa musofirdagilarga yana ham tushib beramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, qaray bo'ldi narx-navolar. Agar qimmat bo'lsa qimmat deb qo'yinglar, arzon bo'lsa arzon deb qo'yinglar, lekin mollar o'ta ham 15.5 dedi, vohalarga ham borguncha bu mollar moru 15.5 degan bilan bu mollarni endi misol 2 millionga olib borar, 3 millionga olib borar. Ezinglar hisobinglar chiqarib olaveringlarchi, nima deysiz sizga? Xudo xolasa, bugun zo'r narx bo'ldi, xudo xolasa. Jalon aka ham haqiqatan uydan norizo bo'lib ketmaydi, telefon nomerini saqlayin. Qo'yib olinglar 90 220 55.80. Senga telefon qilishim. 55.80. Ko'rdingmi, jupini olaman deganga mana yana bitta aksiya qo'yaramiz. 30 millionga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman mana. Ana bu maza. Juda zo'r bo'ldi-da, aka. Bir xil, bir xil. Bir xil. 30 millionga ketdi O'zbekiston bo'ylab. Qayerga bo'lsa? O'zbekiston bo'ylab. Agar ma'nosiga ham qiziqadiganlar, aloqa chiqur, lekin mana anashingiz ham o'ta dahshat mo'lda, aka, Jalon aka. Hali moling bormi, bor deydiganda, aka. Ko'rib turibsizlar, bulardan ancha farq qiladi. Aha. Bu bo'g'azligi ham mana xudo xolasa 6 oyga to'lib 7-chi oyga ketyapti. Xudo xolasa inshaalloh 2 oy uzoq 3 oyda xudo xolasa zo'r sigir bo'lib qoladi. Sigir bo'ladi. Bundan tushadigan bola ham xudo xolasa zakonli bola bo'ladi xudo xolasa. Endi nima qilamiz? Video mana shu yerda tugatamiz. Xudo xolasa laqni bosishadi. Ko'pchilikka ulashadi. Uzoqlashmanglar. Uzoqlashmanglar. Yaxshi mollarni olib kelib, yana yaxshi mollarni Jalon akamda kutinglar. Bundan ham dahshatlari, bundan ham zo'rlar. Bu akamiz kerak bo'lsa, Cherezdin olib kelyapti, Cherezdin mazza qilyapti olgan odamlar. Chunki vohalarga ham yetkazib beryapti.